Hamaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Jamoliddin. Hurmatli tomoshabinlar, Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskidamiz. Vodopaddamiz, to'g'rimi? Mana shu Gilan bozor bilan shu Xo'jaqo'rg'on. Xo'jaqo'rg'on, Gilan bozor bilan shu vodopad o'rtasi ekanda bu yer. To'g'risi. Xo'jaqo'rg'ondamiz, to'g'rimi? Xo'jaqo'rg'ondamiz. Mana shu yerdan sizlarga mana rossiyskiy paroda xunajinchalar ko'rsatib o'tamiz. Narxda ikkita buqacha ham bor ekan bu qo'shiq o'zlariga. Sotilar ekan bular ikkalar, 3-4 to'g'ri ham. Yoshiga to'lgan. Bugun 28-aprel haftaning chorshanba kuni mol bozoridan chiqib beri keldik mana. Bu 1 yoshga to'lgan, to'g'rimi? 1 yoshga to'lgan, hali qochmagan. Qochmagan. Hunajincha ekan bu. Sifatiga gap yo'q, yosh narsa. Va mana qochishga o'sha kuylab turibdi shekilli bu. Badallar semiz. Yaxshi. Boqsa ham bo'ladi. Sigir qilib boqishga ham. Sigir qo'laman deganlarga, ha, xunaji. Buni nechib so'raysiz? Ikkalasini 9 dan so'rayapman. 9 million so'mdan rossiyskilar, ha? Ha, rossiyskiy parol. Ikkalasi mana 9 million so'mdan. Sut beradigan sigirlar. Hozir buni onalari bor, ko'rsatamiz. Nechtadan sut beradi onalari? 18 ta, 20 ta beradigan sigirlar bo'ladi. Sigir qilishga bo'ladi, zo'r. Rossiyskiy, ha, bular. Munosib sifatli bo'ladi. Yillari ham ko'ryapsizmi? 9 dan so'rayapsiz, kam bor. Bo'ladigan nechtadan berib olasiz? Kelishilar, tepasida gaplashamiz. Tepasida kelishi gaplashilaveradi mana. Yelilarni zo'r hisob keladi, xudo xolasi mana. Yaxshi bo'ladi. 9 dan so'ralyaptiki. Yuvosh. Yuvosh. 9 dan 18 ga bo'lsa bir joyda berib olasiz. Buqalarimizmi voy, buqalarimiz. Buqalarni ular o'sha galishdan aralash chatishgan buqalar. Galishdan aralashgan chatishganlar. Aha. Ular 13 dan so'rayapman. 13 milliondan so'rayapsiz. Kami bording-a? Tirik vazmiga necha kilo chiqib qoladi mana shular? 350. 300, 350 kilo chiqib qoladi. Semiz badani. 13 milliondan so'rayapsiz. Badani semiz, ha. Aha, 13 million so'mdan so'rayapti ekanmiz. Qimmat ham emas, arzon ham emas. Tepasida gaplashamiz. Tepasida gaplashilar. Yeb ichishiga hammasiga garantiya beraman. Bo'ldi, bo'ldi. Onalarni bir ko'rsatib bering mana sigirlar. Mana bular sigirlar mana. Mana bu zo'r mol bo'ladi, xudo xohlasa. Yo'q ham qolishmaydi. Bir joyga olinsa agar. Bir joyga ham qotaveradi. Yo'q, mana ikkala xunajim bir joyga olinsa ikkita yaxshi birday sigir bo'ladi. Aha. O, chekkadagimi? Ha, mana o'rtadagimi? Olan, ha? Olan, ha? Bu olani bolasi ekanda. Ha, olani bolasi ekan. Qora, buni qora bolasi deya. Qorasi buni bolasi, olasi uni bolasi. Mana, mana shunaqa gaplar. O'zlari endi bular sotilmaydi, ha, ko'rsatib qo'yilyapti, onalar shunaqa ekan mana. Agar sigirga alishadiganlar bo'lsa, yangi tipdagi sigirga alishish ham gap farqini gapiradi. Ha, sigir qilmoqchi ekan akamiz. Asosan sigir qilish uchun shu buzoqchalarni sotib, o'rniga mana shunaqangi zotlar, yaxshi sut beruvchi mollarni olmoqchi ekan. Agar sigiringiz bo'lsa, almashtirib olmoqchi bo'lsangiz, almashtirsa ustiga barter qilib puliga kelish ketaverar ekan. Ishtahasi zo'r, yaxshi mollar. Kelaverasizlar, hammaga omad, hurmatli tomoshabinlar, ishlangan rivoj kelaverasizlar.